Azizlar, bizni kun bo'yi tomosha qilayotgan bo'lsangiz, alohida minnatdorchilik bildiraman. Biz Mirobod tuman jinoiy ishlar bo'yicha sudi oldida edik bugun 4 avgust kuni soat 10 dan boshlab va mana hozir 19:15 biz hali ham shu yerdamiz va Abduqodir Mo'minov bloger Abduqodir Mo'minovning hukmi haqida mana hozir eshitdik, bildik. Afsuski biz Abduqodirning oilasidan tashqari hech kimdan eshitganimiz yo'q. Ya'ni sud tomonidan hech kim gapirmadi, bu yerga chiqib tushuntirmadi nima bo'lganini ichkarida va deylik jabrlanuvchilarni ham biz ko'rganimiz yo'q, da'vogarlarni. Biz faqatgina mana Abduqodirning onasi va turmush o'rtog'idan va ichkarida jarayonni kuzatgan jurnalistlardan eshitdik. Abduqodir 7 yildan oshiq davrga ozodlikdan mahrum etilishga loyiq topilgan sud tomonidan va kamida 3 yilga professional faoliyati man etilishi buyurilgan va shu bilan birga yana da'vo qilingan mablag' ham undiriladi va yana hukmning boshqa detallari ham bor. Biz buni hozircha bilmaymiz. Albatta buni o'qiysiz, tez orada tafsilotlarni aniqlashga harakat qilamiz va hozir mana tezgina biz bu yerdan ayrim reaksiyalarni olmoqchimiz. Chunki kun bo'yi kamida 70 kishi shu yerda kutib kuzatdi va albatta ular bugungi O'zbekistonni aks ettiradigan odamlar, siyosiy faollar, professionallar, Abduqodirning tarafdorlari, uni quvvatlovchilar va oddiy fuqarolar ham nima bo'layotganini bilish uchun kelgan o'zbekistonliklar turli viloyatlardan. Biz 4 kun mana shu sud jarayonini yoritgan bo'lsak, shu yerdan turib albatta tomosha qiling, boshqa lavhalarimizni ham. Mana hozir tezgina biz reaksiyalarni olamiz mana shu yurtdoshlardan, ya'ni bugungi O'zbekistonni aks ettirgan insonlardan. Biz suddan norozimiz, xalq bergan anaqasini norozimiz. Buni bari tuhmat Abduqodirga. Xalq biladi uje hammasini. Hech qanday xalqni aldash kerak yo'q. Sudya ham, prokurori ham bari. Bular bar yolg'on, tuhmat bilan Abduqodirni tiqishdi bular. Biz norozi, xalq norozimiz sudyadan ham, prokurordan ham. To'ppa-to'g'ri, xalq umuman norozi. Misol, men ham umuman qo'rqmadim, ochiq sud deb bular yopiq o'tkazishdi. Kelgan Abduqodir umuman qamash kerak emas edi. Hamma o'sha uyushtirilgan aldovlar bilan bular nima Abduqodirni noto'g'ri qamashdi. Bunga biz rozi emasmiz. Uyushtirilgan bu. Uyushtirilgan. Hammasi tepadan uyushtirilgan. To'ppa-to'g'ri. Bu tepadagilarning ishi. Shaxsiy fikrim, bu sudda men umuman qoniqmadim. Daje 0 darajada qoniqmadim bu sudda. Abduqodirga ozodlik! Ozodlik! Abduqodir aka, bu sud jarayonida 7 soat o'tirishga ham mahkum emas, meni fikrim. 7 yil naraqsi 7 soat o'tirmasi kerak. Yarim soat ham daje. Endi 14 da'vogar ham bordi. Masalan, ular ham aytishi mumkinki, bizga ham adolat kerak. Bizning ham haqiqatimiz bor deb. Biz bu yerda asosan Abduqodirning tarafdorlaridan eshityapmiz-da, lekin qonun ustuvorligi degani bu har bir tomonning manfaatlarini hisobga olib qaror qabul qilinishi va albatta qonun doirasida degani. 14 da'vogar uyushtirilgan. U holda shaffof sud bo'lish kerak. Shaffof sud bo'lish kerak. O'zini ko'rsatsin, jamiyatga ko'rsatsin. Kim u? Qachon bo'lgan voqea? Necha yillik voqea? Qonun doirasida bo'lishi kerak. Shunda bizlar ishonardik. Qonun ishlamaydi O'zbekistonda. Qonun ishlamasligiga yana bir karra xalq sifatida men shaxsan iqror bo'ldim. Qonun yo'q, faqat kitoblarda bor. Kambag'al xalqqa qiynaydi to'g'ri. Dushanba kuni
Vay amaldorlar mazhab kelgan. Bu kishi aytayaptilar. Bir kun oldin onasi o'qishni chaqirgan ekan tergovchi. Ha, aytdilar va bu buni bizga jonli efirda ham aytdilar. Mana sizda ham qisqagina reaksiya olaylik. 1 million so'm bo'ldi. Bilaman, ko'zingizda yosh bilan chiqdingiz. Yo'q, bir xil esa Ya'ni o'sha pozitsiyada kelasi haftadan boshlab, demak, apellyatsiya ustida ishlashni boshlaysizmi? Va mana qaynonangiz aytdilar, advokat yo'q hozircha, advokat kerak deb. Va biz bilamiz, Abduqodir xususiy advokatdan voz kechgan edi, davlat advokati bilan o'tirdi. Bu yog'iga endi qanchalik bilasiz? Abduqodir nima xohlashini? Hozircha gaplasha olmadingiz, to'g'rimi? Dushanba kuni gaplashamiz, nima xohlaganini bugun to'g'risi bilmadim, bizga qaramadi chunki. To'g'riman qaramadi. Endi nima bo'lishini dushanba kuni gaplashsak keyin bilamiz. Shundan keyin shunga qarab ish qilamiz onam bilan. Advokat olarmiz balki, agar Abduqodir aka yana advokat olishga nima yana ola olmasak o'zimiz uchun olamiz. Chunki bizga advokat kerak, bizga yordam berish kerak yuridik jihatdan. Tepadan bosim bo'layotganda Abduqodirga advokat olmadi. Qaynonangiz hukmning ayrim qismlarini eslay olmadilar-da. Mana biz bilamiz, 7 yildan oshiqroq muddatga ozodlikdan mahrum etish, kamida 3 yil professional faoliyatni taqiqlash va keyin da'vo qilingan mablag' undirilishi, to'g'rimi? Da'vo qilingan mablag' undirilishi, ya'ni davlatga deb aytdilar. Keyin shu hozircha. Keyin ha, ko'zgudagi pechatlari, telefonlari, hujjatlari, daji qo'lida bo'lmagan telefonlarni ham aytdi. Endi meni xabarim 3 ta telefondan xabarim bor edi. Qamalib olib ketadigan kun 3 ta telefoni bor edi qo'lida. Yana iPhone 14 ham dedi-da, unaqa telefoni yo'q edi. Endi bilmadim. Va ularga nima bo'lishini ham aytdi. Hamma narsasi 0. Yo'q, yo'qqa chiqildi. Ha, yo'qqa chiqarildi. Ya'ni yo'q qilinadi. Yo'q, ha, yo'q qilinadi. Yo'q qilindi dedi shekil. Yo'q qilindi. Chunki rasmiy kanalda ko'rib olsak bo'ladi. Oliy suddan keldi, ani rasmga tushiradigan shunaqa bayonot. Ha. Va u yerda aytildi bu allaqachon. Ha, ha. Yo'q qiladi dedi. Dalil ashyolarimi? Ha, Abduqodir aka, hamma narsa yo'q qilindi. Rahmat. Haqiqat. Men bu suv jarayonidan tushkunlikka tushmadim, hozir o'ylab. Bitta Abduqodirni qolmagan bo'lsa nohaq, buni orqasiga yuzlab, minglab Abduqodir turibdi. Shaxsan men o'zimni Qashqadaryo Abduqodir deb e'lon qilaman bugundan e'tiboran. Nohaq. Yashang. Va Qashqadaryodan keldingiz shu yerga. Qashqadaryodan keldim. Hamma sudiga qatnashib kelyapman, shaxdan kelib, xolisona. Abduqodirni to'lib yotib jamiyat. Omon bo'ling. Sizdan norozimiz bergan. Rahmat hammaga. Mana hozir boshingizni olib ketasiz. Ko'zda yosh to'plantiriz. Adolatsiz qaror qabul qilindi deb o'ylayman o'zi shaxsan o'zim. Muhimligi bugun yuqori minbarlarda turib aytilayotgan o'sha yangi O'zbekiston 3-chi renessans deyilyapti. Yaqinda mana hali ko'p bo'lmadi. Yangi konstitutsiya qabul qilindi. Senaki, maniki, bizniki deb. Konstitutsiya bilan tanishmiz. Konstitutsiyani o'qib chiqdim. Yaxshi yozilgan. Yig'ilyapti hozir. Abduqodir Mo'minov yangi konstitutsiyani 15-chi bob 81-82 moddasiga ko'ra ish tutgan. Eski moddada 67-chi modda senzuraga yo'l qo'yilmaydi deb aniq tiniq yozilgan. Hech qanaqa bir noqonuniy xatti-harakat qildi deb o'ylamayman shaxsan men. O'zimning kuzatuvlarim bo'yicha bugungi sud o'sha yangi konstitutsiyani 23-chi bob 130-chi moddasida O'zbekiston Respublikasi odil sudlov faqat sud amalga oshiradi degan odil sudlovni. Ana ko'rib turibsiz, hozir reaksiyani tuhmat deyilyapti. Mana hammasi tuhmat, haqiqatdan biz o'qib chiqishimiz kerak hali hukmni. Ayblov xulosasini hali tanishmasman u. Uni ham o'qishimiz kerak edi. Umuman bir asos yo'q. Odil sudlov endi sudlarda amalga oshirsa bu adolatli bo'lishi kerak edi aslida. Tiniq qilib yozib qo'ygan bu yangi konstitutsiyada. Keyin konstitutsiyaga yozilganki, o'sha 130-chi moddada sud tizimiga qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi
organlar, siyosiy partiyalar, har qanday fuqarolik jamiyati institutlari aralashishga haqqi yo'q. Ya'ni mustaqil bo'lish, ya'ni qanchalik mustaqil mana jamoatchilik o'zi xulosa chiqaradi. Hamani o'zini fikri bor, mustaqil. Endi umumiy holat kartinani ko'rib, manzarani ko'rib ham o'z xulosa chiqaradi. 8 soat kutdik, mana bir umid qilgan edik. Bir yaxshi ijobiy nima bo'ladi deb hukm o'qiladi. Afsus. Ya'ni chiqishi mumkin. Shunaqa deb men shaxsan men umid qiluvdim. Va buni biz boshqalardan ham eshitayotgan edik. Shaxsan men o'sha misol tariqasida shu 25-iyulda boshlangan bo'lsa, bu sud jarayoni Bobomurod Abdullayev taniysizlar, endi kim qanaqa tushunadi bilmadim. Endi hamma kuzatadi, o'zim kuzatuvman. Unga 159-modda qo'yilgandi. Jinoyat kodeksida juda og'ir modda bu, bilasizlar. Haligi O'zbekiston konstitutsiyasi tuzumiga qarshi. O'shanda bir ozodlikka chiqqan edim. Men shaxsan o'zim shunaqa umid qilgan edim ichimdan. Afsus, endi bilmadik. Endi umid bor yana. Nima bor, kassatsiya bor, apellyatsiya bor. Ko'ramiz endi. Hali yil oxiri ham emas. Buni Yo'q, juda ham bardam bo'ldingiz bu jarayonda qoyil, lekin o'zingizni yaxshi ushlab turdingiz. Mayli, rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Allohdan so'rayman, Xudo xolasi yaxshi bo'ladi. Mas.